Avvalo mana Mehnat kodeksining 104-moddasi mehnat shartnomasining mazmuni, tushunchasini, o'sha shartlarini ochib beradi. Demak, 104-moddaga muvofiq, demak, mehnat shartnomasining shartlari ikkiga bo'linadi. Zaruriy shartlar, qo'shimcha shartlar. Mana dastlabki sinov, ne ustoyka bular o'sha yoki boshqa bir xodimga beriladigan alohida qo'shimcha kafolat va imtiyozlar bu qo'shimcha shartlar. Shartnomada bo'lmasligi ham mumkin. Endi qolgan mana ish vaqti rejimi bular albatta shartnomada shartlashilgan bo'lishi kerak. Agar sizni mehnat shartnomangizda masofadan turib ishlash shartlashilmagan bo'lsa, demak, sizni ish vaqtingiz tugadimi? Aytaylik, ish vaqtingiz 9:00 dan 18:00 gacha. Mana shu vaqtda shartnomangizda shu ko'rsatilgan, ya'ni masofadan ishlash ko'rsatilmagan. 9:00 dan 18:00 gacha bo'lsa ish vaqtingiz, bo'ldi 18:00 dan keyin ish beruvchi sizni bezovta qilishga haqqi yo'q. Endi agar masofadan turib ishlash masalasi bo'lsa, bu albatta shartnomada shartlashilishi kerak. Masofadan ishlashning mana gibrid rejimi ham bor, ya'ni aralash deymiz. Misol an'anaviy ishxonadan turib, ish beruvchi joylashgan joydan turib ishlaydi hamda uydan turib ham ishlashi mumkin. Bu endi gibrid, ya'ni aralash shakl deymiz, lekin bu albatta shartnoma shartlarida shartlashilgan bo'lishi kerak. Agar shartnomada shartlashilmagan bo'lsa, siz o'sha belgilangan o'sha 9:00 dan aytaylik 18:00 gacha ish vaqtingizni bajarib bo'ldingizmi, 18:00 dan so'ng ish beruvchi sizni bezovta qilishga haqqi yo'q.